yuqori qolgan misollardan bir xato tushuncha chiqib qolish ehtimoli bo'lgan bir tarafga bir to'liqlama birimiz. Biz balalar bilan, ayollar bilan va boshqalar bilan, mayli liderlar olsun, kim bo'lsin, o'tkazgan xatoligiga musomaha ko'rsatimiz, keng qursoq bo'limiz, yo'l qo'yimiz dedik. Buna deganlik sal qarash, qarshi olmaslik, tashlab o'tish degan uqum olmaydi. Xususan balalar desak, balalaring xatolatsa, uni urma, qattiq yiqqama, buningga fursat berdik. Bir qatim, ikki qatim, uch qatim, to'rt qatim hatto. Lekin bunda deganlikning o'zi balaning yuzlarcha xatoligiga yoki butun xatoligiga ishni to'liq kengri echib, balang har doim xatolatsa, uni faqat cheklama deganlik emas. Bu yerdagi masalani hal qilish ozroq donolikka ehtiyoji bor. Ozroq aqlga ehtiyoji bor, hikmatlan qilish ehtiyoji bor. Qanaqdir sen butunlay uni xohlagancha ish qila oladigan bir shaklga olib borsang bo'lmaydi. Çoxum ma'lum darajada qana qo'yishing kerak, chaq qo'yishing kerak. Tabiiyki, keng qo'rsaqlik qilish, muomalada boshqalar bilan qolay, boshqalarga qulaylik yaratish insonlarning aybini yo'gaydi. Hech kimning shu vaqtda aybi chiqmaydi. Mana muhim bir qoida bor. Hammadan o'zga tatbiqlashga tegishli qoida bu. Amilun nas kama tuhibbu ay yu'amiluk. O'zingning qandaq muomalaga uchrashingni xohlasang, ya'ni boshqalar senga qandaq qarashni istasang, yaxshi ko'rsang, senmi boshqalarga shunday muomala qilishing kerak. Masalan, bir do'kondan, magazindan bir kiyim olding. Uydagi ya balanga ya ayolingga. Bu kiyimni uyga olib tanlab baqding, masalan, kemmidi, mas kemmidi. Sen onu bir qatim üstüge sapmadı, yani keymedi onu ya bir saat, 2 saat. Fakat onu ölçep baktı. Ya şunlar dükkanında, magazindilan sınaymız bu kiyimini, şunçiliklan. Onun piçte özbette, markaları özbette, dükkanda koyup kayıtı setiş imkaniyeti tamamen bağ. Bu halette yaparsan dükkancı yaklam deydi. Bu onundaki kendine yol tutkallık emez. Yani onun hukuk, menfaatine tesir kılmagan ahval aslında. Onun menfaati ziyanga uçurmagan ahval asla kengre yol tutuş gerek. Bu ahvalni biz emas gayri İslam cemiyeti qanaqatıda yol qo'yuyotidu. Masalan, çoğ savdo saraylarga kirib, masalan, musulmonlarning emas, gayri musulmon. Tabiiyki hozir bu vaqtda ko'pincha yerlarda, lekin yarqin ifodalanishi shu hamda. Yani şu sistemlarda, şu savdo sistemlarida. Sen ya 10 kungacha bir oygacha akasan qaytirib beramiz degandek bir ularning bir tijorat. Bu amaliyotda islom tashabbus qilayotgan bir axloq masalan. Ama bu İslam fıkh sistemi bununla qarta qaytırış şartları mesela, soğutuktaki yeni veriş, yandırış soğudunu, nurgun meseleler var. Bu bizde ameli uygulaşma vardır. İslam özünün güzel ahlak olan, keng qorsaqlıqını bizning muamellerimizde görüstenme vardır. Mesela, qanaş hadiseleri yüz berdi. Şoför yolda normal ketib atkan, başqalarga o'xshash qanash qoidasiga uygun şekilde ketib atkan. Bir tarafdan bir bola shaqqira yugurib sakrab chiqdi, bolani so'qdi. Darhol bu bolaning ota-onasi şoförga yuklanadi shu vaqtda. Hujum qiladi yoki undan bir narsa talab qiladi, haq talab qiladi. Chunki qonun uni qo'g'daydi masalan, navbatdagi qonun. Davlat uni qo'g'daydi. Buningga tayiniblan masalan. Bu qanday qiladi? Shunda nurg'un narsalarni undirib oladi. Amaliyotda xatolik boladan yuz bergan bunday ahvol ostida sen uningga bir qadar musomaha ko'rsatish kerak, keng qursa qilishing kerak. Masalan, bizning amaliy o'tgan bir hodisadan birisi bor. Misrda bo'lgan ahvol, bizning Uyg'ur bolalardan birisi mashinada birining bolasini, 7 yoshlik bolasini so'qib o'tirib qo'ydi. Tabiiyki bu yerda bir ishlar bo'lganda tafsilotli va aniq emas, ammo shunday ahvol bor. U shofir bolaga o'lib ketgan bolaninki dadasi kelib bo'lguncha boshqalar qattiq tekkan, ammo dadasi kelgandan keyin ko'zidan yosh qo'yilib turib, bolaga sen bo'ldi ket, mening hech qanday davoyim yo'q, arzim yo'q, men seni kechirib o'tdim degan ahvollarmi bor. Yana bir voqelik va birisi bir bolani mashinada bostirib qo'ygan. Bolaning ota-onasi balani doktorxonaga ko'tarib bir sunuq bir ishlar var. Şoförünü zorlab, unumuz unumay degandek uyga olib borgan. Şoför nihoyatda jiddiylashib, bir qo'rqib ketgan hamda. Bu kayfiyatni ham bilan his qilishimiz mumkin. Uyga bir nihoyat chiroyli mehmon qilib, buni izzatlagan yani.
Nima uchun? Chunki ular shofurdagi jiddiylashish, qo'rqishni bir tugutib xotirjam qilish uchun. Cho'ng ish yo'q degandek. Bu bek bir go'zal ahvol bu amaliyotda. Chunki masalaning xarakteriga qaraganimizda, shofir normal mang'liq, bola sakrab chiqig'liq, shofir o'zining ya'ni o'tkazgan xatolik sahvalligidan oshgan shaklda, ya'ni sahvallik bo'lmagan shaklda bu ahvolga duch kelganlik. Ammo ahvol ta'tir bo'lgan vaqtida, masalan, o'zining xudini bilmaydigan qani qiziqlarga, saranglarcha mashinani haydaydigan, sur'atini oshib haydaydigan yoki rioya qilmaydigan bir shaklda hadini oshqalar. Bularga shunday ahvol yuz bergan vaqtda, bularning ikkinchi qatim bu xatolikni o'tkazmaslik uchun bularga nisbatan islomda belgilangan shaklda eng ig'rosimi bo'laverdi u vaqtida. Masalan, bir odamni o'ldirib qo'ysa, islomda 100 tuga deydi va uningki, shu 100 tuga hozirgi pulda balki necha million chiqishi mumkin. Shu diyet to'lishi kerak. Chunki u orqali u o'zining haddini bilishi kerak, qatnash qoidasiga rioya qilish kerak, boshqalarning haq huquqiga ziyon uchiradigan ishlarni qilmaslik kerak. Masalani bu shaklda. Ammo biz dastlab deganimizdek, shofir o'zi begona bo'lib qolgan ahvol ostida bir voqea yuz berib qoldi. Bolaning ota-onasi qonun meni qo'g'daydi, davlat meni qo'g'daydi deganga taynib bilan uningga besim ishlatish, uningga ig'irlik keltirish, islomiy go'zal axloqning keng qursoq bo'lish babiga nisbatan toza to'g'ri emas. Ya'ni bu yerda biz keng qursoqlikni tashabbus qilayotgan vaqtimizda hech kimning manfaatini ziyonga uchirmaslikni o'ylaymiz, tashabbus qilamiz ya'ni. Ziyonga uchirmagan, boshqaning huquq manfaatiga daxl yetkazmagan shaklda birisi-birisiga keng qursoq bo'lish, yo'l qo'yish islomdagi tashabbus qilinayotgan eng go'zal axloqlarning birisi.